Man o'zim borku, chuchuqlarni sevaman man. Man nimaga o'g'il bola bo'lsin, kichkina маленький jujuq bo'lsa borku va qiz bola bo'lsin, маленький jujuq. Man ularni yaxshi ko'raman. Man tog'a bo'lishga erishgan odamman man. Лишний hisobga olsam. O'zimda есть jiyanim. Mana bunaqa o'g'il bola jujuq bo'lsin, qiz bola jujuq bo'lsin, man o'zim yaxshi ko'raman bunaqalarni. Sevaman man. Sevish kerak kichkina bizdan keyin qolgan поколения ni. Это будущее поколение, это маленький jujuqlar. Biza payti kelib стареть qilganimizda, ular O'zbekiston ularga qoladi, kichkina поколения ga, новенький поколения ga. Blogerlik shuning uchun записать qilinadiki, история как история, главный история надо. Hammamiz bloger bo'lishimiz kerak, O'zbekistonni поддерживать qilishimiz kerak.